rossiyalik ekspert fayzullayevning o'yiniga yuqori baho berdi manchester siti futbolchisiga yevropa chempionlar ligasi klubi davogarlik qiladi havi barselonaga yangi yarim himoyachi topdi Ibrahim dias yana ijaraga berilishi mumkin assalomu alaykum hurmatli futbol shiqibozlari futbol olami kanaliga xush kelibsizlar do'stlarim eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib video rolik uchun layk like tugmasini bosib qo'yishni unutmang va futboldan zavqlaning rossiyalik ekspert fayzullayevning o'yiniga yuqori baho berdi rossiyalik murabbiy igor semkov seskaga yangi kelgan abbosbek fayzullayevning o'yiniga yuqori baho berdi fayzullayev yaxshi o'yin ko'rsatyapti bu yosh va umidli futbolchi asosiysi unda rivojlanish istagi bor ayni paytda abbosbek seska uchun yaxshi bog'lan bo'lib turibdi deya Semkovning so'zlarini keltiradi erba sport portali 20 yoshli hujumchi yozda seskaga o'tgandi armiyachilar tarkibida fayzullayev barcha turnirlarni hisobga olgan holda 9 ta o'yinda qatnashib bitta gol urdi va bitta golni uzatmani amalga oshirdi videoroligimiz hamkora Mosbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi hodisalar katta tanlovi e eng katta koeffitsiyentlar va eksklyuziv bonuslar ro'yxatdan o'tayotganingizda promokod o'rniga bonus uch so'zini yozing va 3 million so'm egasi bo'ling shu bilan birgalikda o'zbek tilida tunu kun qo'llab quvvatlash xizmati va pullaringizni o'zbek so'mida komissiyalarsiz yechib olish imkoniyati mpet doimo bir qadam oldinda manchester city futbolchisiga yevropa chempionlar ligasi klubi davogarlik qiladi manchester city futbolchisi jamoani tark etadi xabarlarga ko'ra jamoa yarim himoyachisi Calvin Phillips yanvardagi transfer oynasida shaharliklar tarkibidan ketadi e 26 yoshli angliya terma jamoasi a'zosiga ayni damda Newcastle United jiddiy qiziqish bildiryapti Calvin Phillips o'tgan yilning yozida Leeds Uniteddan 45 million funt evaziga xarid qilingandi uning amaldagi shartnomasi 2027 yilda yakun topadi Xavi barselonaga yangi yarim himoyachi topdi portuga tegishli bo'lgan argentinalik yarim himoyachi alam varela ispaniya top klublarida o'ynash imkoniyatiga ega bu haqda toto fichachi sahifalarida xabar berilgan ma'lumotlarga qaraganda barselona bosh murabbiyi Xavi Hernandez 22 yoshli janubiy amerikalik futbolchini o'z safiga qo'shib olmoqchi blograna qishki transfer oynasida varelaning transferini amalga oshirishga umid qilyapti alanning ajdarlar bilan shartnomasi 2028 ming yigirma sakkizinchi yilgacha mo'ljallangan uning transfer narxi o'n ikki million yevroga baholanmoqda brayem dias yana ijaraga berilishi mumkin madridning real klubi vingeri brayem dias ispaniyaning boshqa bir jamoasiga o'tishi mumkin toto chaeg xabar berishicha yigirma to'rt yoshli futbolchining xizmatlariga sevilya qiziqish bildiryapti andalusiya klubi futbolchini sotib olish imkoniyati bilan ijaraga olmoqchi kelishuv qishki transfer o'ynasida yakunlanishi mumkin bramning transfer narxi 20 million yevroga baholanyapti uning los Blancos bilan blanc shartnomasi 2027 yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi joriy la ligada dias ta o'yin o'tkazib bitta gol urgan o'tgan mavsumda yarim himoyachi milanda ijara asosida o'ynagandi manchester United unayted Trafford'da xavfsizlik choralarini kuchaytiradi manchester unayted muxlislarning mumkin bo'lgan noroziliklar tufayli o'zining uy stadioni Old Traffordda xavfsizlik choralarini kuchaytirmoqchi deb xabar bermoqda Daily mail nashri muxlislar klub xo'jayinlari aksiyalarining bir qismini sotganlardan keyin ham klubni boshqarishda davom etayotganidan norozi ma'lumotlarga qaraganda 24 oktyabr kuni muxlislar chempionlar ligasi doirasida kopengagen bilan bo'ladigan o'yin vaqtida va 29 oktyabr kuni angliya chempionati doirasida manchester city bilan bo'ladigan uchrashuv vaqtida muxlislar norozilik chiqishlarini rejalashtirgan politsiya mavjud vaziyatdan xabardor qilingan va manchester Unitedga ke kerakli yordamni ko'rsatishga tayyor do'stlarim buguncha sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi futbol olami kanalida onlayn qoling